Assalomu alaykum tog'a. Jiyan, shu o'g'ilcha abituriyent edi. O'qishga olib kelgandim. Bir kun turib tursak bo'ladimi sanikida? Nima deganingiz tog'a, kelinglar bemalol. Qara, tarvuz olib keldim senga. Ovora bo'lsa tog'a. Xush kelibsizlar tog'a. Gap yo'q jiyan. Uyingda konditsioner bor ekan, mazza ekanda sanga. Qishloqda havolar isib ketdi, yashab bo'lmay qoldi jiyan. Yana nima gaplar tog'a? Tarvuz olib keldim, ko'rdingmi? Ha, sizlar bemalol o'tirib turinglar, men hozir kelaman. Tog'a? Obed bo'ldi, bormaysizlarmi qabulga? Jiyan, ko'chani qara, havo isib yotibdi. Mazza qilib konditsionerda yotibmiz-da. Tem bo'lib qabul ham onlayn ekan-ku. Olib kelgan tarvuzim qanday ekan? Ha, zo'r. Tog'a svetni o'chirib keting. Nima qilay? Svetni o'chirib keting. Xotiningga ayt, sal normalniy ovqat qilsin. O'g'ilchani qo'li to'ymayapti. Tog'a, siz ham xafa bo'lsangiz aytaman. Bir kunga deb kelib, bir haftadan beri yeb yotibsizlar. Qo'yasizlarmi, yo'qmi yashagan? Biz quruq keldikmi? Tarvuzni kim olib keldi? Borib boshqa xona tortishinglar. Odam uxlayapti mana bu yerda-da. Jiyanni tanladim. Siz bilan yurgan telpakkallar ekan. Men buni taniyman. Men seni tanishing deb o'ylayapman. Qanday men tanishim bo'ladi? Siz bilan keldik-ku bu. Sen kim? Men seni tanimayman. Ko'cha issiq yonib yotdi. O'shanga bir muzdaroq xonada yotay deb chiqdim-da.